Ijtimoiy tarmoqlar orqali guvoh bo'lmoqdamiz. Mashhur insonlar haqida aksariyat hollarda yolg'on xabarlar tarqalyapti. Jumladan kuni kecha O'zbekiston xalq artisti Shafoat Rahmatullayev haqida ham turli gap-so'zlar oraladi. Muxbirimiz Ahror Ziyodov sevimli ijodkorimiz davolanayotgan shifoxonaga bordi. Ijtimoiy tarmoqlarda O'zbekiston xalq artisti Shafoat Rahmatullayev kasallangani va bugungi kunda uning ahvoli og'ir ekanligi haqidagi xabarlar tarqadi va bu qanchalik haqiqatga yaqin. Biz Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazi Farg'ona filialiga tashrif buyurdik. Ma'lumotlarga qaraganda Shafoat Rahmatullayeva mazkur markazni terapevtik bo'limida davolanmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda joriy yilning 3-oktyabr sanasida Shafoat aya o'zini biroz behol sezgan va badanida og'riq bo'lgan. Shundan so'ng shifokorlarga ko'ringan va kerakli dorilarni iste'mol qilishni boshlagan. Necha kun o'tib kelishgani esimda yo'q. Bilmay qoldim og'iga deb. Keyin o'zim eplamay qoldim. 14-oktyabrda Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazi Farg'ona filialiga olib kelindi va shundan buyon terapevtik bo'limda davolanmoqda. Bemor dastlabki kunlarda o'zini holsiz sezgan, ammo bugun ahvoli yaxshi. Saturatsiyalari 70-75. Mana bugungi dinamikada ijobiy ahvollar yaxshi. Bugungi kunda ahvollari mana ko'rdingiz o'zingiz. Bez CPAP apparati o'sha burun orqali nasovoy kanyula deydi. Shunda 2-3 litr kislorod olishyapti. Shuni fonida 95-96gacha saturatsiya bo'lyapti. Mana shu o'pka tomonida ancha o'zgarishlar bor. O'zlari ancha aktiv bo'lishdi. Ijtimoiy tarmoqlarda bugun kunda siz haqingizda har xil gaplar yozilyapti. Shifokorlar yaxshi qaramayapti degan gaplar aytishyapti. Bunga nima deysiz? Bekor gapni aytishibdi. Unaqa tibbiyot xodimlarini bilmay turib, xizmatini ko'zi bilan ko'rmay turib, yolg'on yashiq yapti gapirishmasin. Uxlamaydi bicharlarni qizginalar, yoshgina yoshgina kelib kechasini, xolajon nima qilik tepamizga, hammamizga, tomonga emas. Odam ajratishgan yo'q, ming rahmat. Hammaga baravar, besh qo'l baravar qarashyapti. 2014-yilda rejissor Abduhalil Minori Farg'ona viloyatida Fidoilar serialini tasvirga olgan. Filmda jonkuyar shifokorlar faoliyati aks etgan. Shafoat Rahmatullayev va mana shu filmning ikkinchi faslini ham shu shifoxonada olish taklifini bermoqda. Hozirgi kun mana shu jarayonni shu bugungina olish kerak. Fidoilar 2 degan alohida manshikni olishsin. Mayli, men yana kasal bo'lmayin, ilon endi ko'rinib beraman tag'in. Xudo xolisi, men niyatim yaxshi. Hali ekranga qaytaman degan niyatim bor, xudo xolisa. Kuchim yetganicha ko'p xizmat qilaman. Tomoshabinlarim kutyapti, muxlislarim kutyapti. Xudo xolisa, hammalariga ming rahmat. Ko'rib guvohi bo'lganingizdek, O'zbekiston xalq artisti Shafoat Rahmatullayevaning ahvoli juda yaxshi va bu so'zlarni o'zi ham aytib o'tdi. Shifokorlarni bizga bergan ma'lumotlarga qaraganda 2 kundan so'ng xalq artisti reabilitatsiya bo'limiga o'tkaziladi. Ahror Ziyodov, Rustam Dilajonov, Zamon informatsion dastur uchun Farg'onadan maxsus.